Salom. Siz Londondan BBC O'zbek kursatini tomosha qilmoqdasiz. BBC yangiliklari bilan men Parvin Fayz. Dohada tamos guruhlarining afg'onlar aro to'g'ridan-to'g'ri muzokaralari uchun olg'a siljishlar kuzatilmoqda. Nigeriyadagi qizlar maktabi yer bilan yakson qilingan portlashga nima sabab bo'lgan? BBCning maxsus guzorishi. Uruponi nogironlik arobasida kesib o'tgan suriyalik muhojir hikoyasi. U hozir Olmonda yashaydi. Dohadagi afg'onlar aro muzokaralar jarayonida davlat hay'ati a'zolaridan BBC ga aytishicha, aloqa guruhlari orasida muzokaralar yana boshlangan. Manbaga ko'ra, bu galgi yig'in natijali bo'lishi mumkin. Afg'oniston davlati va Taliban hay'ati orasida to'g'ridan-to'g'ri rasmiy muzokaralar hanuz ham boshlanmagan. Chunki ikki tomonning tamos guruhi hozirga qadar ham ish usuli borasida kelishib olishga qodir bo'lmaganlar. Muzokaralarni kuzatayotgan hamkorim Fazlahmat Yalg'uzdan nima uchun tamos guruhlari muzokara jarayonining ish tartibi borasida kelishib ololmagan deb so'radim. 2 kundan so'ng aloqa guruhi orasida muzokaralar qayta boshlangani qarama-qarshiliklar hal etilishi uchun umidlarni sindirmagan. Afg'oniston muzokara guruhi a'zolaridan birining BBC ga aytishicha, ular bugungi uchrashuvda murosali yo'llarni taklif qilishlarini maqsad qilgan. Harchand qarama-qarshiliklarga sabab bo'lgan asosiy mavzular to'liq ma'lum emas, lekin ishonchli manbaning BBC ga aytishicha, Taliban guruhi muzokara usuli borasida bas olib borilganda qarama-qarshiliklarni hal qilish uchun Hanafi fiqh asos bo'lishi kerakligini urg'ilaganlar. Bu esa turli mazhablarga ega bo'lgan Afg'oniston siyosatchilari orasida ham katta janjallarni tug'dirdi. Boshqa tomondan guruh a'zolari olg'a siljishlar bo'layotganini aytib, muzokara jarayonining ish tartibi borasida kelishib olishi o'ta muhimligini ta'kidlamoqdalar. Ularning aytishlaricha, ish tartibi qoidalari qoniqarli bo'lsa, muzokaralar samarali bo'lishiga albattaki yordam beradi. Biroq ba'zi kuzatuvchilarga ko'ra, bahslarni chetga surib, bevosita to'g'ridan-to'g'ri muzokaralarni boshlash kerak. Darhaqiqat, texnik jihatlarni ishlab chiqish va bu borada kelishuvga erishishning ahamiyati nimada? Albatta, buning ahamiyati juda katta va ikki tomon ham ta'kidlamoqda. Agar jihatlar sinchovlik bilan ishlab chiqarilmasa, ikkala tomonning ish tartibi qoidalariga ta'sir qoldiradi. Nihoyat hal bo'lmay qolgan muammolar bois muzokaralar qiyinchiliklar bilan duch kelishi mumkin. Ayni holda ikki tomon bu borada to'liq ma'lumot berishini istamaydi. Manbalar ham biz bilan gapirganda o'ta ehtiyotkorlik bilan ma'lumotlarni sherik qiladilar. Hamkorim Fazlahmat Yalg'uz edi. BBC O'zbek televizion dasturlari 7-chi mezondan boshlab har kuni soat 6 da radio orqali ham tinglashingiz mumkin. Radioda 89 FM mavjiga borib, BBC O'zbek barnomalarini tinglang. BBC O'zbekni tinglang va tomosha qiling. BBC Afrika oy barnomasi qo'lga kiritgan ma'lumotlarga ko'ra, March oyi Nigeriyada sodir bo'lgan portlash bo'yicha rasmiy izohlarga ziddir. Hodisada 23 inson o'lgandi. O'shanda qizlar maktabi butkul vayron bo'lgandi. Davlat nazoratidagi Nigeriya milliy neft shirkati portlash yuk motori gaz baloniga urilishi natijasida yuz berganini iddao qilgan. Ammo BBC tekshiruvida Lagosdagi 100 mingdan ko'p metrlik mintaqani yer bilan yakson qilgan portlash sababi bu emasligi ayon bo'lgan. Lagos chekka hududi Shobada portlash ertalabki soat 9 dan oldinroq ro'y berdi. Bu paytda Bayt Lahm qizlar maktabida qariyb 300 o'quvchi tongi yig'inga to'planayotgandi. Maktab ko'z ochib yumguncha yo'q bo'lgandi. Go'yo mo'jiza kabi portlashda biror qiz qurbon bo'lmadi. Ammo maktab rahbari Henrietta Luka o'lgan 23 kishidan biri edi. 500 dan ortiq kishi uysiz qoldi. Jumladan Oluchi Adiogu va uning ikki farzandi David va Favor. Immediately, I don't know what happened to me. Menga nima bo'lganini darrov bilolmadim. Chunki bu ko'zimga ta'sir qilgandi. Hozirgacha ham mana bu ko'zim bilan ko'ra olmayman. O'ng ko'zim ko'rmayapti. Oluchining qiziga ziyon yetmadi. Ammo o'g'li
og'ir yaralangandi. Davlatga tegishli Nigeriya milliy naft shirkatiga ko'ra, portlash yuk motorining quvurlardan biri yaqinida qolgan gaz baloniga urilishi natijasida yuz bergan. O'sha kun olingan ko'plab videolar ichidan BBC Africa Eye barnomasi 8 dan 51 daqiqa o'tganda portlashdan 5 daqiqa oldin olingan tasvirni topdi. Tasvirda hali hech narsa yonmasidan oldin u yerda katta hajmda bug'lanuvchi suyuqlik otilib chiqayotgani ko'rinadi. Shuningdek, tasvir suyuqlik chiqayotgan joyni ham aniqlab beradi. Bu portlash markaziga aylangan yuk motorining orqasida joylashgan. Biz 3 nafar soha muhandisi bilan maslahatlashdik. Ular bunday katta oqim gaz balonidan chiqishi mumkin emasligini tasdiqlashdi. Dron tasvirlarda yuk motori portlashda yonib kul bo'lgani ko'rinadi. Biz to'plagan dalilga ko'ra, og'ir yuk ortilgan motor yomg'ir suvida yumshab, yemirilgan loy yo'lda to'xtagan va bu buyuk ehtimol bilan quvurga bosim tashlab, uning yorilishiga va yonuvchan bulutli moddaning chiqishiga sabab bo'lgan. Mamlakat neft quvurlarini asrash va yaxlitligini ta'minlash Nigeriya quvurlari va saqlash shirkati zimmasida. Bu Nigeriya milliy naft shirkatining shuba korxonasi. Qonun qoidalar shirkatdan quvurlarni suv yuvib ketishidan va g'ayritabiiy yuk tushishidan muhofaza qilishni ham talab qiladi. Nigeriyalik muhandis va olim Ambisisi Ambutuni yillar davomida ushbu quvurlar xavfidan ogohlantirib kelgan. It was designed to last for only 25 years. Bu bor yo'g'i 25 yilga mo'ljallangan. Hozir endi mazkur quvurlarning chidab berishi mumkin bo'lgan muddati ancha o'tib ketgan. Xullas, siz bularning barchasini birlashtirsangiz, halokat sabablari jamlanmasi kelib chiqadi. Quvurlar yaxlitligi zaiflashgan, qopqoqlar yemirilgan va buning ustiga yuk motorining kelishi. Biz dalillarni Nigeriya milliy naft shirkati oldiga qo'ydik. Ular bizga quvurlar xavfsizlik va boshqaruv ko'rsatmalariga mutlaq mos ekanini aytishdi. Shuningdek, shirkat quvur yetarlicha himoyalanmaganini ham rad qildi va portlashdan oldin quvur teshilmaganini ta'kidladi. Portlashga keltirgan sabablarini yana bir bor urg'uladi. Ammo 6 oy o'tibdi hamki, Oluchi, David va Fever hamon uysiz. Yordam jamlog'ida kun kechirishmoqda. Quvur esa qayta ochilgan va xatar arigan. Siz Londondan BBC O'zbek yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Yevropa komissiyasi Yevropa ittifoqiga muhojirlar oqimi bilan shug'ullanish bo'yicha yangi peshnavod taqdim etdi. Ular muhojirlar ishini tezroq bajarish va boshpana so'rash to'g'risidagi arizalari natija bermaganlarga samarali ravishda amal qilishni so'ragan. Ammo komissiyon hanuzgacha barcha o'zib davlatlar muhojirlar yukini baham ko'rishga majbur qiladigan qoidalarni talab qilmoqda. Otrish, Pollandiya va Hungariya kabi mamlakatlar bunga qarshilik qilishi mumkin. Hindistonda ko'p qavatli bino qulashi oqibatida halok bo'lganlar soni 38 kishiga oshdi. 3 qavatli bu bino dushanba kuni qulab tushgandi. Kuchli yomg'ir qutqarish ishlariga xalaqat berdi. Hali ham 8 kishi bedarak qolmoqda. Jumhur raisi Birlashgan Millatlar Tashkilotining bosh majmuasida Chindan 2060 yilga qadar karbondan bartaraf qilishni rejalashtirayotganini aytdi. Ushbu e'lon iqlim o'zgarishiga qarshi kurashda muhim qadam deb qaralmoqda. Chin dunyodagi eng katta karbon oksid chiqarayotgan mamlakat hisoblanadi. Yunonning Lesbos orolidagi qoshqalar jamlog'ida chiqqan yong'indan so'ng, Olmon 1,5 mingdan ortiq muhojirni mamlakatga kiritish rejasi borligini ma'lum qildi. Bu falokat muhojirlar inqirozi ko'lamini esga soldi. Bundan 5 yil oldin BBC Yujin Mustafoning g'ayrioddiy hikoyasini yoritgandi. Bu suriyalik muhojir Yevropani ma'lullik arobasida kesib o'tgandi. BBC xabarnigori Fergul Kin u bilan yana bir bor uchrashib, hayoti qanday o'zgarganini so'radi. Talo to'plar ichra yarqiragan o'smir qiz
Nujin Mustafoga nima bo'ldi ekan? Men fazogir bo'lishni istayman. U yoqqa chiqib, o'zga sayyoraliklarni topsam va qirolicha bilan uchrashishni ham xohlayman. Miya yarim falaji bilan tug'ilgan Nujin Suriyaning Halab shahridagi urushdan qochib, 1400 kilometr uzoqlikdagi Yunon oroli Lesbosga yetib borgan. Men u bilan 2015 yili Hungariya chegarasida qochqinlar qurshovida ko'rishganimda u charchagan, ammo ruhi tetik edi. U filmlarni ko'rib ingliz tilini o'rgangan. Bu dunyoda o'z maqsading uchun kurashishing kerak. Bu yangi hayot tomon safarim. Hungary ularga darvozalarini yopib qo'ydi. Va Nujin opasi Nasrin bilan Bolqon uzra yurib Sloveniyadagi qochqinlar jamlog'iga borganida ancha ezilganini ko'rdim. Nujin, qayoqqa ketyapsizlar, bilasanmi? Bilmasam, boshim qotib qoldi to'g'risi. Oradan 5 yil o'tib, men Olmonning Kolon shahrida Nujin bilan uchrashyapman. Qani edi seni quchoq olsam, masofa saqlashimiz kerak. Kemalarda suv kechganingni eslaysanmi? O'sha vaqtda, o'sha kuni butun vaziyatning naqadar jiddiy ekanini angladim. Olmon o'z nogironligi uchun Suriyada qiynalgan o'smir qizni xush qarshi oldi. Mayli, ba'zi orzulari kechiktirilgan bo'lsa-da. Hali ham qirolicha bilan uchrashishni va hali ham fazogir bo'lishni istayman. Lekin maktabga joylashgach, riyoziyotda mutlaq dabdala ekanimni angladim. Balki rejani biroz o'zgartirarman. Qochqinlar bosib o'tadigan yo'l Nujinning hayotida aks etgan. Urush va ocharchilik qurbonlariga yordam berish uchun u ruhshunoslikka o'qiyapti. U hatto Birlashgan Millatlar tashkilotida chiqib, nogiron qochqinlar faoliga aylandi. Nogiron odamlarni hatto tinch zamonlarda unutishgan. Biz urush davrida nima kutaylik? Mana uyim. Yo'q endi. Uning chaqirig'i o'ta dolzarb. Nujin Yevropaga ilk qadamini bosgan Lesbosdagi Moria jamlog'i yonib ketishi bilan minglab qochqinlar uysiz qoldi. Hello. Uning ota-onasi esa Turkiyadan chiqa olmayapti. Haftalik video uchrashuvda Olmonga yetib olgan va kelishni kutayotganlar diydorlashadi. Eng yuragimni ezadigani ota-onam mening bu yerdagi hayotim, maktabga borishim, kelajagim sari qadam qo'ya olayotganimga guvoh bo'la olishmayapti. Nujin bu tez orada o'zgarib, u jasorat va latofat bilan qurayotgan hayotini ota-onasi ham ko'ra olishiga umid qiladi. BBC endi sport xabari. Somaliya ichki urushidan Britaniyaga qochib kelgan Romulo Ali boks bo'yicha mamlakat qahramoni bo'ldi. Bundan uning oilasi mutlaqo bexabar. U Matchroom Boxing shirkati bilan shartnoma imzoladi. 31 yoshli bu sportchi oktyabr oyida maslakiy musobaqasini o'tkazishi kerak. Ali Olimpik o'yinlarda qatnashayotgan birinchi somaliyolik bokschi bo'lishni maqsad qilganini aytadi. U Londonga qochqini bo'lib kelganidan keyin o'spirinlik davridan beri boks bilan shug'ullana boshladi. BBC yangiliklari bilan internetdagi sahifamiz va ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga o'z bo'ling. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi ubbanomizga qadar men sizlar bilan xayrlashaman. Xayr, omon bo'ling.